Assalamu alaikum. Kanalımga hoş gelibsiz. Siz The Muallima kanalidasiz. Bu kanal ise tillar o'rganish uchun eng zo'r kanallardan biridir. Azizlar, bugungi videoda men sizlarga eng ko'p menga berishadigan savollardan biriga javob bermoqchiman. Agar ushbu savolning javobiga qiziqayotgan bo'lsangiz, videoni oxirigacha tomosha qiling. Men esa javob berishni boshladim. Azizlar, mendan doim so'rashadi. Ingliz tilini o'rganmoqchiman, nima deb o'ylaysiz? Qayerdan boshlasam ekan? Birinchi grammatikani o'qiyman yoki so'zlarni o'qiyman? Albatta, hamma narsani reja bilan qilgan yaxshi azizlar. Chunki reja bilan ish bajarganingizda sizning ishlaringiz o'z vaqtida va kutilgan natijaga yaqinroq natija bilan sodir bo'ladi. Ya'ni nima demoqchiman? Avvalambor siz shu tilni ingliz tili bo'lishi shart emas. Umuman har qanday tilni o'rganishni o'zingizni oldingizga maqsad qo'yganingizda avvalambor o'ylab ko'ring. Qancha vaqtda bu tilni o'rgansam ekan va umuman shuncha vaqt imkoniyatim bormi? Ya'ni barcha imkoniyatlaringizni ko'rib chiqing. O'rgansa bo'ladimi? O'rganish kerakmi? Nima uchun kerak? Qanaqa maqsadda kerak va qay darajadagi ingliz tili sizga lozim? Ya'ni agar siz masalan faqatgina shu kundalik atrofimizda bo'layotgan voqealarni tushunish uchun ingliz tilini o'rganayotgan bo'lsangiz, o'rtacha darajadagi, masalan, chet elga chiqqanda yo'lni so'ray olish, oddiy narsalarni tushunadigan darajada o'rganmoqchimisiz yoki institutga, oliygohga topshirish uchunmi yoki ishxonada xalqaro munosabatlar uchun sizga ingliz tili yoki har qanday til lozim bo'lyaptimi? Shu maqsadlarni aniqlashtirib oling va undan keyin o'zingizga muddat qo'ying. Ya'ni umuman olganda har qanday tilni o'rganish uchun agar qattiq o'tirib kecha-yu kunduz shug'ullanilsa 3 oyda ham o'rgansa bo'ladi. Hatto 1 oyda ham o'rganganlar bor. Bu juda ham oson. O'zimni tajribamdan kelib chiqadigan bo'lsak, men turk tilini deyarli 2 haftada o'rganganman. Bu qanday bo'lgan? Albatta, turk tili o'zbek tiliga o'xshaydi, grammatikasi deyarli bir xil, so'zlari ham o'xshash deyotgan bo'lishingiz mumkin. Lekin negadir men buni turklar tomonidan his qilmagandim. Ya'ni Turkiyadaligimda keldim, bir hafta bo'ldi, bir hafta davomida o'qishda malaka oshirishda edim. O'qib yuribmiz. Ular nimadir desa, men tushunishga harakat qilyapman. Ya'ni bu tillarni o'xshashligi sababli men ularni gapidan ma'noni tushunib olishga harakat qilib, turk tilini tushunib ketishga harakat qilyapman. Lekin o'ylab qarasam, bu tillar bir-biriga o'xshaydi. Men turk tilini tushungan bo'lsam, demak, ular ham o'zbek tilini tushunadi degan fikr keladi albatta. Lekin o'zbekcha gapirsam meni hech kim tushunmagan. Bir hafta davomida juda ham qiynalganman. Va shunda o'zimcha o'ylaganman. Nahotki shunchalik parosatni ishlatish qiyin. Men sizlarni tushunishga harakat qilib tushunayapman-ku. Nahotki o'zbek tilini tushunish qiyin deb o'ylaganman. Lekin qarasam, o'ylab qarasam, o'zbek tili haqiqatda ham juda bir qiyin tillardan biri ekan. Keyinchalik buni o'qib bilib oldim. Ha, turk tiliga nisbatan o'zbek tili qiyinroq. Lekin keyin shu bir haftadan keyin, ya'ni bir hafta qiynalib bo'lganimdan keyin qaror qildim. Bu tilni tezda o'rganib olishim kerak. Chunki do'konlarda, ko'chalarda, umuman xalq orasida ingliz tilini unaqa biladiganlar yo'q edi. Aynan Istanbul shahrida bu 6 yil oldingi voqea. Ko'pchilik, ya'ni bilmasdi. Endi u turistik joylarda ko'pchilik biladi. Endi chunki ular ko'p turistlar bilan muloqotda bo'lishardi va ular ham o'ziga kerakli, ya'ni gaplarni bilishardi. Lekin men yashagan joyda, Kadikoy, Modada unaqa ko'p ingliz tilini biladiganlar juda oz edi. Ya'ni unaqa ko'p odam gaplashmasdi. Va yaxshigina qiynalgandim shuning uchun.
o'rganishga majbur bo'lib, tezgina o'rganib olgandim. Xo'p, mayli, turk tili o'zbek tiliga yaqin til, uni o'rganish oson, tezda o'rgansa bo'ladi deb hozir o'zingizcha bahonalar topayotgan bo'lishingiz mumkin. Lekin, okay, agar turk tilini shunchalik 2 haftada o'rganish oson bo'lsa, demak, boshqa tillarni o'rganish uchun ham 2 yil, 3 yil, 5 yil yoki hozir xuddi sizlar o'rganayotganingizdek, 1 sinfdan to institutni, magistraturani, aspiranturani bitirguncha o'rganish kerak emas-ku. Ya'ni 3 oy, xo'p, borsin 1 yil yetadi deb o'ylayman. Ya'ni tilni, ingliz tilini akademik darajada, ya'ni institutda o'qiy olish, chet el institutlarida yoki ishxonada o'z sohasi bo'yicha qo'llay olish uchun ingliz tilini o'rganishga maksimum, ya'ni eng ko'p, eng uzoq muddat 1 yil yetadi deb o'ylayman. Shuning uchun darhol siz ham ishga kirishing. Eng uzoq muddatni o'zingizga 1 yil deb oling. Lekin umumiy olganda hozir mana masalan karantinda o'tiribmiz. Ko'pchilik ertalabdan kechgacha bo'm-bo'sh qiladigan ishi yo'q. Nima qiladi? Ingliz tilini o'rgansa bo'ladi, boshqa fransuz tilini o'rgansa bo'ladi, xitoy tilini o'rgansa bo'ladi, yapon tilini o'rgansa bo'ladi. Umuman o'rganish uchun qiziqarli tillar juda ham ko'p. Misol uchun men juda ham o'rganishni xohlaydigan tillardan biri bu surdo. Ya'ni o'sha kar va soqovlar tilini o'rganishni juda ham xohlayman. Lekin hozirda bu dunyo tillarini, ya'ni ingliz tili, nemis, fransuz, ispan, arab, turk va hokazo tillarni o'rganib boryapman. Ya'ni bilaman, ularda muloqot qila olaman va oxir-oqibatda inshaalloh borib-borib men surdo tilini o'rganmoqchiman va bunga buni, ya'ni bu tilni o'rganish uchun o'zimga atigi 1 oy cheklov qo'ymoqchiman va inshaalloh balkim bu haftada ham video qilaman. Bugungi mavzuimiz esa ingliz tilini o'rganishni boshlashda qayerdan boshlash. Demak, maqsad qo'yib oldingiz, vaqt belgilab oldingiz. Ana endi boshingiz qotadi. Qaysi kitobdan o'rgansammikin, qaysi o'qituvchiga borsammikin, qaysi uchimni sentrga, o'quv markaziga borsammikin deysiz. Mana shu yerda biroz yanglishasiz, ya'ni qayerdan boshlash, kim bilan shug'ullanish, bular umuman muhim emas. Azizlar, eng muhimi shug'ullanishni boshlab olish. Nega unday deyapman? Chunki til bu shunaqa mukammal bir narsaki, ya'ni bilimki, uni ataylab maktabga, o'quv markaziga, yana qayerga deb borib, qayergadir borib o'rganish shart emas. Nimaga? Chunki atrofda ham biz, masalan, hatto O'zbekistonda yashasak ham, atrofdagi narsalardan biz ingliz tilini o'rganib olishimiz juda ham oson. Deylik, siz magazinga ketyapsiz, ha? U yerda mini market deb yozilgan, ya'ni kichkina bozor. Bitta so'z. Eshigidan kiraman desangiz, open va orqa tomoniga close deb yozilgan. Ya'ni open bu ochiq, orqasiga qarasangiz close, ya'ni o'g'irib qo'yishadi qachonki magazin, do'kon yopiq bo'lsa. Ushbu 3 ta so'zni o'rgandingiz. Uyda o'tirganimizda esa qancha narsalar, ya'ni o'sha ishlatayotgan uy anjomlari, texnika, gadjetlar, hamma narsada inglizcha so'zlar to'lib yotibdi. Ya'ni bu til dunyo tiliga aylanib bo'ldi. Shuning uchun uzoqqa borish shart emas. Uyda o'tirib ham, kino ko'rib ham, hatto video o'yinlar o'ynab ham, musiqa eshitib ham, sport bilan shug'ullanib ham hatto siz ingliz tilini bemalol o'rganib olishingiz mumkin. Bu hech qanday katta muammo emas. Demak, ya'ni ingliz tilini o'rganishni boshladingizmi? Aynan vocabulary lug'atdan boshlashingiz shart. Nega? Chunki, masalan, deylik, chet elga keldingiz, chet elda yuribsiz va deylik, chanqadingiz va suv qidiryapsiz. Ichki suv qidiryapsiz. Shunda u bukimni to'xtatib, water market
Water market desengiz, sizni bemalol tushunishadi, ya'ni ko'rsatib yuborishadi. So'zlarni o'zi bilan ham muloqotga kirishish mumkin. Ko'p savol berishadi. Ustoz, o'tirib lug'at yozib yodlaymi deb. Yo'q. Hech qachon. Hech qachon o'tirib lug'at yozib yodlamang. Ya'ni aynan lug'at uchun, ya'ni lug'at yodlash uchun daftar tutib buni yodlashni keragi yo'q. Agar masalan siz biron bir maqolalar, kitoblar, filmlar, yana nimadirlar tarjima qilayotgan bo'lsangiz va ular aynan bir terminlarga boy material bo'ladigan bo'lsa, unda siz alohida daftar tutib, u yerda yangi chiqayotgan so'zlarni yozib borib, ularni yodlab olishingiz mumkin. Lekin alohida lug'at yodlash uchun so'zlarni qayerdandir yozib chiqib, ularni o'tirib yodlash kerak emas. Bu juda ham bir zerikarli o'rganish jarayoni. Shuning uchun siz zerikib qolishingiz mumkin. Ya'ni siqilib qolasiz bu mashqlardan va keyin shu bilan qolib ketadi. Nima qilish kerak? Misol uchun, yigitlar, bolalar ko'proq video o'yinlar o'ynashadi. Video o'yinlarni o'zida ham qancha ingliz tilini o'rganib olish mumkinligini tasavvuringizga ham sig'dira olmaysiz. Ya'ni hech bo'lmaganda beginner, elementary darajasidagi so'zlargacha ham yetib borish mumkin video o'yinlar orqali. Keyin musiqa kimdir ko'p, juda ko'p eshitadi. Musiqani so'zlarini tushunishga harakat qilib, lug'atdan tarjimasini ko'rib, eng sevimli ashulalaringizni, qo'shiqlaringizni tarjimalarini ko'rib, yodlab-yodlab so'zlarni borsangiz ham ancha narsa o'rganasiz. Filmlar ko'rishingiz mumkin. Hozir masalan deylik, ijtimoiy tarmoqlar juda ham mashhur bo'lib ketdi. Ya'ni 7 yoshdan tortib, hatto 7 yosh emas, chaqaloq odamlar chaqaloq yangi farzand ko'rganda sразу unga Instagramda akkaunt ochishni boshlashgan. Yoki eng qari bir 90 ga kirgan odam ham Instagramda yoki hatto YouTube'da ham shunday kampirlar bor. Siz ham masalan deylik, o'zingiz sevgan bir yo'nalishdagi, sohadagi blogerni yoki o'sha Instagramda bir insonlarni topib, ularni ta'qib qilsangiz, rasmlarining tagida u yerda izohlar yozilgan bo'ladi. U izohlar esa ingliz tilida albatta. Va ularni o'qib ham, ya'ni o'sha insonlarni hayotini kuzatish qiziq bo'lsa, agar sizga Instagramdagi insonlarni hayotini ularni ta'qib qilib ham, ular har kuni yozib borayotgan narsalarni o'qib ham sekin-sekin o'rganib borishingiz mumkin. Va yana ham foydali mashq bu o'zingiz Instagramda masalan deylik bilgan tilingiz, ya'ni o'sha o'rganayotgan tilingizda Instagramingizni yuritishingiz. Ya'ni masalan o'zbekcha kommentlar, o'zbekcha izohlar yozmaysizda rasmni tagida yoki storiesda nimadirlar. Hammasini ingliz tilida yozishga harakat qilasiz. Xato qilishdan qo'rqmang. Albatta, qilavering. Biroq kulsa kulibdi. U uning muammosi. Siz esa ingliz tilingizni rivojlantirishda harakat qilavering va o'zingizni o'sha ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalaringizni boshqa o'sha o'rganayotgan tillaringizda ingliz tilida olib borishga harakat qiling. Va albatta, o'sha izohni yozishdan oldin tekshirib ko'rasiz-ku Google Translate'da yoki bilmadim, ya'ni tarjimalarini tekshirib qo'ysangiz ham bo'ladi. Ya'ni agar xato qilishdan qo'rqayotgan bo'lsangiz. Demak, ingliz tilini o'rganishni boshladingiz, vaqt, plan qo'ydingiz va lug'atlar yodlashni boshladingiz. Lug'at yodlab boryapsiz. Ana endi sizga albatta, grammatika kerak bo'ladi. Nimaga grammatika kerak bo'ladi? Chunki oldingi videolarimda ham aytganman, vocabulary, ya'ni so'zlar bu materiallar, ya'ni qurilish materiallari deb oladigan bo'lsak, grammatika bu sizning quruvchilik qobiliyatingiz. Agar qo'lingizda materiallar, ya'ni qurilish mollari bo'lsa,
siz umuman qurishni bilmasangiz, ya'ni grammatika bo'lmasa sizda, siz uni qura olmaysiz. Yoki deylik, grammatikani suvda yodlab olgansiz u, lekin qo'lingizda qurilish mollaringiz yo'q, ya'ni vocabularingiz yo'q. Unda hech qanaqa natija bo'lmaydi. Ya'ni avvalambor siz qurilish mollarini olib kelib olasiz, keyin qurishni o'rganasiz, ya'ni grammatikani yaxshilab o'rganasiz va mana shu o'rganish jarayonida yodlagan so'zlaringizni qo'shib-qo'shib, gaplar tuzib-tuzib-tuzib, buni ikkalasini bir-biriga moslab, ingliz tilingizni rivojlantirasiz. Buni har xil kitoblar yordamida qilishingiz mumkin. Ya'ni juda ham foydali kitoblar ingliz tilida ko'p. Ya'ni umuman ingliz tilini o'rganish uchun internetda shu qadar material ko'pki, buni aqlingizga ham sig'dira olmaysiz. O'ylaysiz, hech narsa yo'q. Qidirasiz, hech narsa yo'q. Chunki siz ularni o'zbek tilida qidirasiz. Bu eng katta xato. Ingliz tilini o'rganishda eng kerakli va eng foydali ingliz tili grammatikasi kitoblari haqida video tayyorlashga so'z beraman. Keyingi videolarda kutib qoling. Ungacha bo'lsa shu vocabulary qismini boshlab turing. Endi so'zlarni yodlab oldingiz. Grammatikani o'rganishni boshladingiz. Endi siz, masalan deylik, chet elda boya misol keltirdim. Water market so'zlarini ishlatgandingiz, to'g'rimi? Ana endi esa siz xuddi o'zbek tiliga o'xshab, magazin qayerda suv sotib olmoqchiman demoqchisiz. Ya'ni struktura o'sha. Lekin esingizda bo'lsin, ingliz tilida va o'zbek tilida gap tuzish ketma-ketligi bir-biridan juda katta farq qiladi. Lekin boshlanayotganda, ya'ni endi o'rganayotganda grammatikani bilmasdan turib, ya'ni ushbu gap tuzish qoidalarini bilmasdan turib ham gap tuzish mumkin ekan. So'zlarni yodladingiz, grammatikadan biroz o'rgandingiz va gaplar tuzyapsiz. Market where? Market magazin qayerda? Do'kon qayerda? Water buy. Suv sotib olmoqchiman. Sizni bemalol tushunishadi, bemalol borib topib suv sotib olishingiz mumkin bo'ladi azizlar. Va keyingi etap esa bu reading and writing. Nega reading and writing? Chunki biz o'qiganimizda juda ham ko'p narsaga o'rganamiz. Nafaqat, ya'ni o'sha yozilgan narsalardan ilmimizni oshiramiz, ya'ni biror nimalarni o'rganamiz, balki o'sha yozish uslubini ham, imlo, ya'ni so'zlarning to'g'ri yozilishini ham o'rganamiz. Shuning uchun doim men takrorlayman, hech qachon o'qishdan to'xtamang. Balki 50 bet kimdir uchun ko'pdir, kuniga 20 bet o'qing, hech bo'lmasa kuniga. Bu nafaqat ingliz tilida o'qish lozim, balki o'zbek tilida ham. Kuniga hech bo'lmasa 20 bet o'qisangiz ham katta yutuqlarga erishasiz. I promise. Va shu o'qiganlarimizni endi tajribada, ya'ni o'zimizdan o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Bunda esa writing, ya'ni yozish qismi bizga yordam beradi azizlar. Biror nimalarni o'rgandik, so'zlarni uzi tushunamiz bemalol, jumlalar qurishni grammatika qismida o'rgandik. Endi esa mana shu hamma o'rgangan narsalarimizni chiqarish, ya'ni yozish. Varoqni olamiz. Hatto bilasizmi, masalan, daftar olishim kerak, ruchka olishim kerak, bo'ldi ertadan boshlayman yozishni, unaqa qilib qo'ydim, va'da berishadi. Lekin hech qachon qilishmaydi, ya'ni bu orqaga surilib ketaveradi. Shuning uchun hech qanaqa bir tayyorgarliklarsiz, mana qo'lingizda telefoningiz turibdi. Notes, qaydlar qismi bor, to'g'rimi? O'sha qaydlar qismiga xohlagan o'sha xayolimizdagi narsalarni, yozishni xohlagan narsalarimizni yozib ketaveramiz. Telefoningizni funksiyasini o'sha ingliz tilida yozilayotgan so'zlarni to'g'ri variantini beradigan funksiyani yoqib qo'yadigan bo'lsangiz, u yerda agar xato yozadigan bo'lsangiz, u to'g'irlab ketaveradi va uni to'g'ri yozilishini bilib olasiz azizlar. Bunda ham ko'p narsani o'rgansa bo'ladi, chunki ingliz tilida spelling, ya'ni imlo juda ham muhim.
Hatto maktab o'quvchilari orasida, ya'ni boshlang'ich sinf va o'rta maktabda juda katta tanlovlar o'tkaziladi va u yerda katta pullar qo'yiladi. Bilasiz, Amerikada bizdagi kabi ota-onalar farzandini o'qishga kirgizib qo'yishi, palonchiga telefon qilib iltimos qilishi, pora berishi yana bilmadim, yana qandaydir turlar yo'q. U yerda farzand biladi, shu ertaga katta bo'lganidan keyin u o'qishga kirish kerak. Ya'ni o'sha 16-18 ga kirgandan keyin u o'qishga kirishi shart va buni u o'zi bajarish kerak. Va bilasiz, tekin o'qishlar juda ham kam. Grant yutib olish uchun esa alohida bir iqtidorga ega bo'lish kerak, aqlli bo'lish kerak. Ular shunga o'zini tayyorlab boradi. Kimdir sportda yaxshi bo'lsa, o'zini sportda ko'rsatishga va scholarships, grantlar yutishga harakat qiladi va shu bilan o'qishga kirib, o'qishini davom ettiradi. Bunday imkoniyatlarga ega bo'lmaganlar, ya'ni o'rta miyoni bo'lganlar loan oladi, ya'ni bankdan kredit oladi. Bir xillar bu olgan loanini butun umr to'lab yuradi. Shuning uchun ularni miyasiga singdiriladi kichikligidan mana shu college, ya'ni institutga tayyorlanish. Bu ularning hayotining eng katta qismi hisoblanadi. Bizda esa unday emas, afsuski. Shuning uchun maktabda ham, litseyda ham, kollejda ham xohlaganimizcha, xohlaganimizdek o'qib yuraveramiz. Va albatta bu o'sha davlatning rivojlanishiga katta to'sqinlik qilayotgan omillardan biri hisoblanadi. Mana shu spelling competitions deyiladi ingliz tilida. Mana shu competitionlarda ular qatnashib, katta-katta pullarni yutib, o'sha college schoolga tayyorlanishadi. Va mana shu imlo ingliz tilida juda ham muhim. Aslini olganda esa bu har qanday tilda muhim, azizlarim. Biz shunchalik, ya'ni qoloqlashib, savodsizlashib ketyapmizki, biz o'qimaymiz va masalan deylik, ko'pincha internetda o'sha o'zingiz guvohi bo'lasiz, izohlar yozishganda sh harfini w harfi bilan almashtirishadi, o'n o'rniga 6 qo'yishadi va hokazo va hokazo va hokazo. Bu juda katta muammo va nima desa bo'ladi, fojia azizlar. Bu juda katta fojia. Biz yumshatgan holda shunday yozadigan yoki o'qishni bilmaydigan yoki yozishni bilmaydigan insonlarni savodsiz deymiz. Lekin men ochiqchasiga aytgan bo'lardimki, bu insonlar omi. Ya'ni uzr, qo'pol eshitilsa ham, ya'ni ular o'zlari harakat qilishmayapti. Ingliz tilida ochiqchasiga aytishimiz mumkin: You're stupid if you don't know how to write and how to spell the word. Shuning uchun siz ham stupid, ya'ni omi bo'lmaslik uchun albatta kitoblar o'qing. Kitob orqali siz hamma narsani o'rganib olishingiz mumkin. Shu qatorda spelling, ya'ni to'g'ri yozishni ham va o'rganganlaringizni yoza boshlaysiz. Ana endi so'zlar yodladik. U so'zlarni qanday qilib ketma-ket to'g'ri joylashtirishni bilib oldik. Va keyin o'qib, ko'p-ko'p kitoblar o'qib, qanday yozilishi kerak, qanday ifodalanishi kerak, so'zlar qanday to'g'ri yoziladi, bularni hammasini bilib oldik va o'zimiz ham yoza boshladik. Ana endi azizlar, mana shu barcha yozgan narsalarimizni gapirishga harakat qilamiz va oxir-oqibatda ingliz tilini o'rganib olgan bo'lamiz. Mana shu ketma-ketlikda ishlarni bajarsangiz, ingliz tilini tez orada o'rganib olishingizga so'z beraman azizlar. Lekin hammasi o'zingizga bog'liq. Agar siz cho'zib, sekin o'rganadigan bo'lsangiz, albatta yuraverasiz. 10 yilmi, 20 yilmi bilmayman. Tez-tez, masalan deylik, hozir mana shu karantin vaqtida, karantin tugaguncha o'zingizni oldingizga maqsad qo'yib, har kuni hech bo'lmasa 10 ta so'zdan yodlab, o'zingizni rivojlantirib borsangiz, kichkina-kichkina maqolalar, badiiy asarchalar o'qib, u yerdagi so'zlar bilan tanishib, yozilish uslubiga e'tibor berib, u yerdan ko'p-ko'p ma'lumotlar
olib, so'zlarni spellingiga e'tibor berib, o'zingizni rivojlantirib borsangiz, albatta siz karantin tugaguncha bu muvaffaqiyatga erishasiz azizlar. Bunga aminman. Shu yerda sizlarga bir kichik yana maslahat berib ketmoqchi edim. Agar siz oldingizga mana shu maqsadni qo'ysangiz, masalan, deylik, shu karantin tugaguncha kunlik maqsadlar qo'yishni maslahat beraman. Ya'ni masalan, deylik, kuniga 1 soat ingliz tili bilan shug'ullanaman. Bunda 10 ta so'z yodlash, bitta ashula eshitish, hech bo'lmaganda 10 bet ingliz tilida biror bir maqola o'qish yoki sevimli blogerlarimni ta'qib qilib, ular qo'ygan narsalarni o'qib chiqish, deylik, 5 tagina gap yozish va hokazo va hokazo. Qo'ysangiz, albatta siz o'z maqsadingizga erishasiz. Va mana shu 1 soatni ko'pday to'lishi mumkin albatta. Qanday o'tkazishni bilmayotgan bo'lsangiz, albatta mening videolarimni ko'rib ham bu 1 soatni to'ldirishingiz mumkin azizlar. Ya'ni deylik 10-15 daqiqa biror bir mavzuni ko'rdingiz va mana shu mavzuga doir so'zlarni yodladingiz, qaytardingiz, o'zingiz gaplar tuzishga harakat qildingiz va bitta ashula eshitdingiz, sevimli blogeringizni maqolalarini o'qib chiqdingiz, qarabsizki 1 soat bir pasta o'tib ketadi. Va albatta yana bir eng muhim qismi shuki, agar masalan deylik bugun 1 soat shug'ullandingiz va ertaga yana 1 soat shug'ullanayotganingizda kechagi, ya'ni bugun bajarilgan ishlarni albatta qaytarib takrorlab oling. Chunki takrorlash juda ham muhim. Agar siz takrorlamasangiz, o'rgangan narsalaringizni ular o'sha yerda qolib esdan chiqib ketaveradi. Agar siz o'rganganlaringizni vaqti-vaqti bilan takrorlab turadigan bo'lsangiz, hech narsa esingizdan chiqmaydi va tez orada o'zingiz oldingizga qo'ygan maqsadga erishib olasiz azizlar. O'ylaymanki, bu videoni foydali deb topasiz. Agar shunday bo'lsa, albatta like tugmasini bosamiz va yana nimalarni o'rganishni xohlardingiz, albatta izohlarda yozib qoldiring. Aynan o'sha mavzuda darsni, video darsni tayyorlab yuklashga va'da beraman azizlar. Va agar video juda ham yoqqan bo'lsa, do'stlaringiz bilan, ya'ni ingliz tilini o'rganayotgan do'stlaringiz bilan bo'lishishni unutmang. O'ylaymanki, ular ham bu videoni foydali deb topishadi. Hali ham kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta hoziroq subscribe tugmasini bossing. Yonidagi qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz esa, har gal yangi video yuklaganimda sizga xabarnoma keladi azizlar. Hozircha omon bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Goodbye.